jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari bilan ishlash samaradorligini oshirish maqsadida joylarda sayyor qabullar tashkil etilmoqda kadastr agentligi farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan hududlarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar haqida muxbirimiz xabar beradi boshqarma boshlig'i tomonidan tasdiqlangan reja grafikka asosan bu galgi sayyor qabul buvayda tumanining elobod mahalla fuqarolar yig'inida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari tomonidan o'tkazildi mazkur sayyor qabullar davomida yuridik va jismoniy shaxslar yer maydonlarini ajratish tartibi dehqon va fermer xo'jaliklari faoliyatida uchrayotgan muammolar kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish davlat ro'yxatidan o'tkazish va boshqa sohaga doir muammolar hamda o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi ushbu <im> sayyor qabulda buvayda tumani hamda unga yondosh bo'lgan hududlardan tashrif buyurgan jismoniy va yuridik shaxslardan jami 17 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan ushbu murojaatlarning 5 tasiga joyning o'zida ijobiy yechim va huquqiy tushunchalar berilgan bo'lsa 12 ta murojaatning ijrosi nazoratga olindi